O'ngga burasin, ey. Aka, o'ngga buring. Chaproq endi, chap, chap. A, chapga buring. Bo'ldi, bo'ldi. Ana, xinoli qor. Shu manga o'xshaydi, shu alim olim. A sen ketmaysanmi, Said? Dada, Sardorman-ku. A shu Saidga o'xshaysan-da, bolam. Ko'rasanmi? Ko'ryasan tarbiyasi. Faqat Xolodilnikda ishkalati kim edi? Sardor endi dada. Men yeganim yo'q. Aldayapti. Aldayapsanmi? Yo'q. Aldaysan-ku Sardor. Nimaga unaqa birovlarni aldaysan? Aldaganim yo'q. Aldamayapti ekan-ku. Mani sizga urushni urdirgingiz kelyapti dada. Bo'lmasa qo'shninikidan olib kelaymi ishkalatni? Kerak emas Sardor. Dadam ko'pgina shikolat degan 50 ta. Xolodilnikda to'la shikolat. E, mol o'sha ishkalatni yeb qo'yibdi, olib kelsin. Sen kundaligingni olib kel. Mana dada, mana 5 5 5 5 faqat 5. Ye. A bolam bu tarafga olib ketibdi, shtrix qilmabsan-ku bular. Ota-onalar majlisiga kelmadingiz. Kelmadingiz, kelmadingiz, kelmadingiz. Ma, kundaligingni oldi, remenni olib xonaga tayyor bo'lib turing. Maykalangni. Bor! Sardor olib kel kundaligingni. Ana dada. O, balli bolam. Tushungan bo'lasan-da, IQing baland. Qani kundaliging? Maktabda kundaligim bilan jurnal birga yoqib yuboribman. O! Ma, remenni o'sha, bu san uruvining emas ekan. Bor bitta xoda olib kel. Ko'ryapsan, mana gishektir ketganda mana. 17 ключ deb. Yo'q, u ключ dada. Ichida bo'ladi mashina. Mol bitta 17 ni topolmaydi. Ha, horma. Ha, horib ketdim, Holmat, qayerdan qaytyapsan? Niyarame tagliga olib kelyapman lalaku. Yangi qadoqdagisi chiqibdi. Yo'q, e? Ha, namlik o'tkazmaydi, yumshoq, botmaydi. Xomashyosi chet eldan kelar ekan. Hozir mana shu trendda. Ha, bo'pti, bor bo'lmasam ishdan qo'yyapsan bizni Holmat. A, san ham bir bolang uylantir, mana bunaqa lalakular toshiyversan ham. Dada, ключ yo'q-u. Uylangin keldim. Yo'q, e? E, handigina bitta. Nimaga? E, просто handi ish qiyinmi? Ha. Chakas urgan bahona topolmayaptim. Chakinori. Opa. Dada! Venga.